Mo'jizapam boshim og'riyapti, cho'ta sal og'irman desam, mana bundan ichib ko'ring dedilar. Endi xuddi opa singillarmizda sansirashib ham, sizlashib ham anaqa o'rganganman. Ichib ko'ring dedi. Mayli dedim. Ichdimmi? Bir yarim soatdan keyin qizyapman, shundoq boshim og'rig'i qo'yyapti-yu, lekin ichdan qizish borda. Sirazi mo'jizapa dedim. Hali ketmagan edim yonlarida. Darsimiz hali tugamagan. Qarang, men qizib ketyapman negadir dedim. Desam, ha, boshingiz og'rig'ichi dedi. Qo'ydi dedim ha o'shanda. Lekin qizish bor desam, ha, unda uygacha xudo xolasa yaxshi bo'lib qolasiz dedilar. Yo'q, xudoga shukr uyga borib sal yaxshi bo'ldim, keyin davom ettirdim, to'xtatmadim. Yo'q, bir hafta ham emas, 3 kun, 3 kundan keyin kelib, o zo'r bo'ldi, boshlarim ham og'rib qo'ydi dedim. Hamma joyim og'riq, qandaydir yengil bo'ldimda, yelkadagi ham hali og'riq bosib turadi-yu sizni. O'sha ham ana o'sha chiqdi deb o'ylab, birinchi qaltiroq bosdi. Ha, o'sha qo'lini ushlaganimda qaltirayapti dedim-da. Ha dedi. Qizyapman dedim. Bilmay qoldim-da, o'sha narsani bilmadim-da, keyin Bismillahirrohmanirrohim dedim yana o'zim. Ey Xudo, o'zing shifosini berding-da. Uyga ketishim kerak, viloyatga 40 minutlik yo'lda. Keta olarmikanman deb qo'yaman, ichim qizib turibdi-da. Yo'q, Xudoga shukr, yaxshi bo'lib, 3 kundan keyin rahmat aytdim sizga. Endi albatta shunchalik foydasini bildim-da sedanal. O'zi oldindan masalan Ibn Sino bobomizda ham kitoblarda bor-da sedanal qanaqa foydaliligi. Lekin men nomi hayot, obi hayot Ruqiya o'qigan uchun qiziganmilar bular? Ha, ziyonlari chiqqan, og'ir bo'lib ketganlar, ko'pchilik kinna deydi-yu, o'zlari kinna bas. Shu avralari og'irlashib ketgan, usti ochiq qolgan narsa yegan bo'lishlari mumkin, nazar kirgan bo'lishi mumkin. O'sha chiqib ketadi. 40 marta Yosin surasi o'qilgani uchun ko'pchilik ichib, yuragim siqilardi, siqilmay qopti, esimdan ham chiqib qopti yuragimiz siqilishi. Yengil bo'lib qoldim deyshadi. O'sha sedandan foydasi-da bu. Juda ham zo'r. Farzandlarimga ham berdim. Kechalarini soati bilan turib 3 ta berdim kattamga, kichkinamga 5 ta berdim. Rosa zo'r effektini oldim hozir. Ha, qora sedanan.